Surxondaryo. Bir necha 10 ming yillik tarixga ega bo'lgan manzilgohlar, insoniyatning taraqqiyot yo'llari va yillari bilan aks etgan ko'hna zamin. Turli madaniyatlarning uyg'unlashuvi va tarqalishini ta'minlab, insoniyat sivilizatsiyasi ravnaqida ajoyib sahifa ochgan qutlug' maskan u. Olis yo'l. Ayni kunlarda Bandixon 2 arxeologik yodgorligida qazishma ishlarini olib borayotgan O'zbekiston va Xitoy xalqaro qo'shma ekspeditsiyasi tomon yo'l olar ekanmiz, Surxondaryo tarixiga oid ma'lumotlar birma-bir ko'z oldimizda gavdalanaverdi. Manzilimizga yetib olgunimizcha yana bir ma'lumotni e'tiboringizga havola etsak. Avtomashinamiz harakatlanayotgan aynan ushbu hudud qadimgi Baxtriya tarkibida bo'lgan. O'z davrida bu yerda o'troq dehqonchilik madaniyati bronza davridanoq shakllana boshlagan. Bu madaniyat Sopolli tepa, Jarqo'ton, Kuchuk tepa, Qizil tepa, Bandixon 1, Jon Davlat tepa kabi qadimgi dehqonchilik madaniyati yodgorliklari asosida o'rganilgan va o'rganilmoqda. Hamkasbimiz hozir xo'jalik uchun foydalangan chuqurni qozayapti. Bu yerda kul va ortiqcha bo'lgan kul mahsulotlarini shu yerga tashlab, shu yerda maxsus o'ra sifatida foydalanganini ko'rishimiz mumkin. Bu ham maxsus kichik paxsa yoki xom g'ish bilan o'rab olingan. Mana keling, yaqindan o'zimiz ish jarayonini ko'rishimiz mumkin. O'xshatdim, mana ko'rib turganingizdek, bu xonamiz kichik xo'jalik xonasi hisoblanadi. Bu yashash sifatida foydalangan. Insonlar kelib yashab, mana kichkina devorlar bilan, xona ichlarini kichik devorlar bilan bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda arxitekturada, qurilishda ko'proq paxsadan va xom g'ishdan foydalanilgan. Chunki o'sha davr uchun bu o'ziga xos bo'lgan bir xususiyat hisoblanadi. Bu yerda qurilish davri bir nechta bosqichga bo'linganligi uchun ba'zi paytda qayta ta'mirlangan xonalarni ham ko'rishimiz mumkin. O'sha jarayonda, qazishma jarayonida juda bir qiyinchilikka uchraymiz. O'sha ta'mirlash jarayonida ular xom g'ishni joyiga paxsa qurib yorgan joylarini ham ko'rishimiz mumkin. Shu o'shaning uchun bu yerda juda aralashliklar juda ko'p ko'zga tashlanadi. Juda ham yaxshi. Mana o'zi umuman har bitta xalqaro ekspeditsiya ishlaganda o'zining ish uslublari bo'ladi. Aynan biz xitoyliklarda qanday bir arxeologik o'ziga xos bir uslublar, bir metodlarni ko'rishimiz mumkin. Bular xitoyliklarda zamonaviy arxeologik texnologiyalardan foydalanish juda ham kuchli. Masalanki, mana stratigrafik jihatdan o'rganganimizda bizlar topilmalarni har bir qatlamga joylashtirib chiqish, bu keyinchalik davom etadi, joylashtirib chiqish va stratigrafiyani biz tayyor bo'lgan holatida chizmasini olishimiz jarayonida qayta ishlangandan keyin o'sha qatlamlarda har bir madaniyatni ketma-ketligi bilan topilmalarini joylashtirib chiqishi hamda bularda tahlil namunalarini olib va tahlil namunalari bilan birga juda tezlik bilan bir xulosa berishligi ham juda yaxshi. Mana hozirgi kunda o'zi umuman arxeologik yodgorliklarda ko'proq o'sha yodgorlikning 3D modellarini yaratish, topilgan artefaktlarni tozalash, ularni o'sha restavratsiya qilish jarayonlari ham nihoyatda bir qizg'in tarzda o'tyapti. Aynan ushbu yodgorlikda ham bu kabi xususiyatlarni ko'rishimiz mumkinmi? Albatta, Xitoy bilan hamkorligimiz asosida bugungi kunda Termiz davlat universitetida zamonaviy laboratoriya ishga tushirilgan. Aynan bu yerda chiqqan topilmalarni, bu yerda chiqqan tahlil namunalarini qiynalmasdan o'zimizda mavjud bo'lgan laboratoriyada qayta ishlashimiz mumkin. Bu yerda maxsus xonalarimiz borki, topilmalarni saqlash va restavratsiya qilish. Bu yerda topilgan sopollar, metal buyumlari va boshqa artefaktlarni biz u yerda bemalol qayta ishlab, ularni 3D modelini
ve saklab kalış için restorasyon işlerini amalga aşırabilmemiz mümkün. Ondan keyin hazır yana gelecekte reja koyganmiz, yani şu ekspeditsiyamız devamıda. Bandixon tumanini arxeologik yodgorliklarini xaritasini yaratish. Bu bir necha kundan keyin bu ishni ham amalga oshirib boshlaymiz. Bandixon tumanida to'liq arxeologik qidiruv ishlarini olib bormoqchimiz. Va bu yerda Bandixonda yodgorliklarni ro'yxatga olib bilan birga o'ziga xos bo'lgan turizm salohiyatini oshirish maqsadida platforma yaratmoqchimiz. Mana bu kelgusida va keyingi qiladigan ishlarimiz. Yana bir ma'lumot. Bronza davri Kuchuktepa arxeologik kompleksi Bandixon qishlog'idagi Maydatepadan ham topilgan. Bu yodgorlikda Edvard Ritviladze tadqiqot ishlarini olib borib, Kuchuk 1 va Kuchuk 2 komplekslari Maydatepada mavjudligini isbotladi. Kuchuk 1 va Kuchuk 2 komplekslarga tegishli yodgorliklar Jarqo'tonning yuqori qatlamidan, Sho'rchi tumanidagi Qiziltepa, Bo'yrachi tepa, Mirshoda yodgorliklaridan ham topilgan. Umuman hozir aynan ushbu yodgorlikni 12 qismga bo'lgan holatda, demak, o'rganilyapti deb aytdingiz. Demak, aynan qaysi qismida biz madaniy qatlamlarni aniq ko'rishimiz mumkin? Keling, mana bu tarafga o'taylik va suhbatimizni o'sha yerda davom ettiramiz. Demak, hozir aynan qazishmaning qaysi qismida turibmiz? Hozir qazishmani biz sharqiy qismida turibmiz. Men yuqorida aytib o'tganim, o'sha yodgorlikni mudofa devori bilan o'rab olingan qismi, ya'ni sharqiy boslanish qismi. Buni mudofa devori tag qismi 7 metrdan, yuqori qismi 3 metrgacha davom etganligini, endiligini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu yerda madaniy qatlamlarni juda ham ko'plab uchratishimiz mumkin. Bu madaniy qatlamni hozirdagi madaniy qatlamlarni ko'rib turibmiz. Aynan mana shu madaniy qatlamlardan bu yerda dastlabki past qismidan yazbir sopollari ham topildi. Ya'ni ilk temir davrining boshlanish qismi. Lekin bu sopollar kamligi uchun biz shunday xulosa berdikki, mana yodgorlikda sharqiy qismida Bandixon 1 yodgorligimiz bor. U aynan so'nggi bronza va ilk temir deb davrlashtirilgan, o'sha yerdan kelib qolgan yoki bir tasodifan uchrab qolgan sopqonlar bo'lishi mumkin deb tahlil qildik. Lekin qolgan barcha madaniy qatlamlardan bu yoz 2, yoz 3 sopqonlari ketma-ketlik tarzda uchratganini ko'rishimiz mumkin. Bu kul qatlamlari va kichik-kichik o'zini odatiy qatlamlarni ko'rishimiz mumkin. Mazkur qo'shma ekspeditsiya natijasi qazishma ishlari jarayonida bo'y ko'rsatmoqda. Tadqiqotlar zamonaviy usullar asosida olib borilayotgani ham qisqa muddatlarda samarasini bera boshladi. Shu o'rinda yana bir yangilik. O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyatida qadimiy insoniyat madaniyati va atrof muhit bo'yicha qo'shma ilmiy tadqiqot loyihasi doirasida maxsus laboratoriya tashkil etildi. Ushbu laboratoriya faoliyati bilan tanishish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan yana yo'lga otlandik. Shu o'rinda arxeologiya laboratoriyasi faoliyati xususida ma'lumot berishdan avval loyiha doirasidagi hamkorlik haqida muxtasargina so'z yuritsak. Termiz Davlat universiteti va Xitoy Xalq Respublikasining Shimoli-G'arbiy universiteti o'rtasida 2023-yilda hamkorlik shartnomasi imzolangan edi. Bandixon 2 arxeologik yodgorligida olib borilayotgan tadqiqotlar ham hamkorlik shartnomasi ijrosining dastlabki bosqichi. Uning yana bir muhim qismi professor o'qituvchilar va talabalarning amaliy bilimlarini mustahkamlashga qaratilgan. Ushbu maqsadda Termiz Davlat universitetida
Xitoy Xalq Respublikasi Shimoli G'arbiy Universiteti bilan hamkorlikdagi arxeologiya laboratoriyasi ochildi. Bu esa Buyuk Ipak yo'li madaniy merosini o'rganish va muhofaza qilish bo'yicha tadqiqotlar va yuqori darajadagi iste'dodli yosh izlanuvchilarni yetishtirish sohasida yana bir muhim qadamdir. Termiz Davlat Universiteti Xitoy Xalq Respublikasi Shimoli G'arbiy Universiteti bilan bir necha yildan buyon hamkorlik ishlarini olib boryapti. Bu hamkorlik ishlari ilmiy tadqiqotlar bilan bog'liq va o'z navbatida bir necha yildan buyon olib borilayotgan tadqiqotlar bugungi kunga kelib o'z amaliy dasturlari, o'z loyihalarini shakllantirgan bir nechta bular. Va aytaylik, O'zbekiston Xitoy arxeologik tadqiqot ekspeditsiyalari bu ekspeditsiya Bandixonda olib borilyapti, Surxondaryo viloyatida keng ko'lamli ishlarni olib borilyapti va o'z navbatida o'zaro arxeologik fan yo'nalishida tadqiqotlar bilan birgalikda amaliy treninglar, seminarlar, o'zaro almashinuv, kadrlar almashinuvi, talabalar almashinuvini yo'lga ham qo'ydi. Bu alohida loyiha hisoblanadi. Shu bilan birgalikda Termiz Davlat Universiteti ilmiy tadqiqotlar markazida arxeologiya laboratoriyasini tashkil topdi. Bu laboratoriya ikki universitet hamkorligi asosida shakllantirildi. Ayniqsa quvonarli jihatlardan biri bu laboratoriyada bir necha xil soha, bir necha xil fan yo'nalishida, arxeologiya sohasi fan yo'nalishlarida tadqiqotlar olib boriladi. Misol uchun paleobotanika, paleozoologiya, antropologiya, restavratsiya, shu bilan birgalikda kutubxona ham shakllantirildiki, bu o'z navbatida ham ilmiy tadqiqotlarni olib borishda, ham akademik o'quv dasturlarini olib borishda asqotadi. Shu bilan birgalikda kelajakda bu laboratoriya orqali tijoratlashtirish ishlarini ham yo'lga qo'yish niyatimiz bor va o'z navbatida bu laboratoriya hozirda O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalarida yagona laboratoriya bo'lib shakllantirildi. Va keyingi bosqichlarda O'zbekiston-Xitoy hamkorligimizda keyingi yirik loyihalarimiz ham mavjud va bularni bosqichma-bosqich shakllantiramiz. Termiz Davlat Universiteti 500 ming dollarlik laboratoriya keldi. O'shani ekspeditsiyani shartnoma tuzishdan oldin men Xitoy arxeologlarining oldiga laboratoriya ochish masalasini qo'yganman. Va ular butun rektoratida, dekanatda muhokama qilib oxiri 500 ming dollarlik laboratoriya keldi. Endi bizlar o'rganilayotgan moddiy madaniyat namunalarini chet elga tashib yurishimiz shart emas. O'zimizda laboratoriya qilamiz. Laborantlar, ya'ni o'sha yerda ishlaydigan yosh laborantlarimiz Xitoyda malaka oshirib qaytishadi. Xitoyda qanday laboratoriya ishlanadi, qanday analizlar olinadi, ilmiy xulosalar qanday olinadi. Bizdan yosh kadrlarimiz borib, Sianda laboratoriya jihozlarini ishlatish masalasini ham yo'lga qo'yganmiz. Yaqin 3 oyda bu ham hal bo'lib, o'zimizning laboratoriya ish boshlashadi. Joriy o'quv yilida o'z faoliyatini boshlagan mazkur laboratoriya sohaning eng ilg'or va zamonaviy texnikalari bilan jihozlangan. Shuningdek, bunday yondashuv tadqiqotlarning keyingi bosqichlari uchun ham muhim hisoblanadi. Agar o'tgan dasturlar bo'yicha mana bugungi laboratoriya tashkil qilindi, bu har qanday taraflama manfaatlarga to'g'ri keladi. Ikkita universitet, ikki davlat o'rtasida aloqalar mustahkamlanish, ikkita universitet doirasida o'sha faoliyatni rivojlantirish, yana talabalar o'rtasida bilimlar oshirish, inson madaniy merosdan hozir mana shu bu o'zi laboratoriya, masalan, Xitoy, O'rta Osiyo, Xitoy, Markaziy Osiyo, inson va atrof muhit degan laboratoriyani bir bo'lagi, chunki bu Samarqandda ham bor. O'sha demakki, bu yerda o'sha madaniy meroslarni saqlash, asrash, ularni tiklash va uni doirasida mana shu mahalliy o'qituvchilar, mutaxassislarni ham o'zaro tajribasini oshirish masalasi o'tildi. Ochilish marosimida Surxondaryo zaminida
ko'pgina noyob va nodir yodgorliklarni aniqlash hamda o'rganish bo'yicha qator tadqiqotlarni olib borgan arxeolog olim, akademik Ahmadali Asqarov ham ishtirok etdi. Zotan ilmiy tadqiqot markazining arxeologiya laboratoriyasida nazariy va amaliy ma'lumotlarni o'z sohasining jonkuyar olimlari hamda tadqiqotchilaridan o'rganish yosh izlanuvchilarga yangidan-yangi bilimlarni taqdim etishi shubhasiz. Termizda arxeologiya laboratoriyasini hozir jahon talablariga javob beradigan laboratoriyasini ochish masalasi meni juda xursand qildi. Termiz davlat universitetining rektori Abduqodir Hamidovich, Shimoliy G'arbiy universitetining vitse-prezidenti Chen Fulin va boshqa chiqishini ularni aytgan gaplarini eshitib, yana boshim osmonga keldi. O'zbekistonda shu arxeologiya ilmiy markazi laboratoriyasini ochilish masalasi meni butun hayotim davomida orzum edi. Shu narsa ben ömrümde bağışlayan, yüce katta hizmet kıyan, katta ihtiralarını kaşf etken, vilayet teritoriyası da, terimizde açıl etkarlı giden, yine bir bar kursam ben. Surxondaryo hakikatte medeni miras, yodgarlıklarını, hama doğru bu için, kadımgı taş doğrudan ta son feodalizm doğruya kadar bugün, doğru bu için hazine hesapladı. Surxondaryo teritoriyası mı? Arxeolog zapovednik deb aytishni ma'qul ko'radi. Xitoylik hamkasblarimda qilayotgan ishlarini xomloydan, g'ishtdan, paxsadan tiklanayotgan yodgorliklarni ham kelajak avlodga avaylab asrab yetkazish borasida qilayotgan kashfiyotlarni ko'rib boshim osmonga yetdi. Bizi bütün bor madaniy merosimiz, jahonga mashhur qilgan arxeolog yodgorliklarimiz xomg'ishdan, loydan, paxsadan qilingan. Buni asrash masalasi juda murakkab edi bizga. Ikki universitet o'rtasidagi ilmiy amaliy hamkorlik sohasidagi memorandumlar, qarorlarni men chuqur hurmat qilgan haqda shuni rivoji yo'lida sizlarga muvaffaqiyat tilayman. Mana shu sohani izga solishda harakat qilayotgan Xitoy tomoni, O'zbekiston tomonidagi mana bu turgan ikkita rahbarlarga ta'zim qilaman. Bugungi kunda Termiz davlat universitetida ochilgan arxeologik laboratoriya biz yoshlarning keyingi maqsadlarimizni yanada oydinlashtirib berdi. Biz o'zimiz Bandixon tumanida o'tkazilgan qazishmalarda qatnashib topilgan moddiy yodgorliklarni ilmiy laboratoriyalarda qayta ishlash imkonimiz bo'lmagan shu vaqtgacha endi ochilgan laboratoriyada xohlagan yodgorligimizdan topilgan moddiy yodgorliklarni o'zimiz o'rganib, asbob-uskunalarda qayta ishlab o'rganish imkoniyatiga ega bo'ldik. Surxondaryo viloyati noyob tarixiy madaniy meros obyektlariga boy bo'lib, ushbu hududda joylashgan madaniy meros obidalari va arxeologik yodgorliklar doimiy ravishda mahalliy va chet ellik, jumladan Rossiya, Fransiya, Germaniya, Chexiya, Xitoy, Italiya va Yaponiya olimlari tomonidan zamonaviy usullardan foydalanilgan holda o'rganilmoqda. Yangi tashkil etilgan laboratoriya nafaqat tajriba almashish, bilim va ko'nikmalarni, balki zamonaviy usullarning samaradorligini aniq namoyish etish uchun ajoyib imkoniyat ham. Zarda rivojlangan arxeologiya markazlari bilan shartnoma tuzilyapti. Hammasining ish usuli, metodlari bor. Bizarda O'zbekistonda arxeologiya rus metodologiyasi kuchli bo'lgan bizda. Adabiyotlarimiz rus tilida yaratilgan. Bizning ustozlarimiz Mixail Yevgenich Masson, Sergey Pavlovich Tolstov yoki Litvinskiy yoki Viktor Saryanidiy yodgorliklarning stratigrafiyasini o'rganishda rus arxeologiya maktabi jahondan qolishmaydigan. Masalan, Italiya ko'proq kosmos arxeologiyasi bilan shug'ullanishadi. Google programmasi asosida yodgorliklarni joylashi, yodgorliklar o'rtasidagi yo'llar,
xronologiyasi masalalarini Salento universiteti kuchliroq. Chexiyada qazish ishlik kuchliroq. Qanaqa qilib 2 etajli bino qazilayotganligi. Qazish usulining ustunligi. Men shu metod hammasini olyapman. Xitoy arxeologiyasida ko'rdingiz, stratigrafiya nihoyatda qattiq amal qilinadi. İkincidan har bir predmet, har bir madaniy qatlam laboratoriya analizi o'tkaziladi. Yuzlab laboratoriya analizlari o'tkaziladi. Mana shu jihatlar bilan bizlarning arxeologlarimiz bilan taqqoslab o'rganish va hamma o'rganilayotgan tadqiqotlarda chaqishtirma usullar paydo bo'lyapti. Yaxshi usullarni olib, qadimgi bakteriya arxeologiyasini rivojlantirish bo'yicha jahonning eng rivojlangan maktablarining yaxshi tomonlarini olish bizga qo'l kelyapti. Shu jihatlar bilan o'tkazilayotgan ekspeditsiyalar farq qiladi. Yana bir e'tiborli jihat. Bugun yurtimizda arxeologiya faniga berilayotgan e'tibor tufayli ko'plab noyob va nodir yodgorliklar o'rganilmoqda, saqlab qolinmoqda. Bu esa nafaqat keyingi kashfiyotlar uchun, balki dunyo afkor ommasi oldida mamlakatimizning boy tarixini targ'ib qilish va ommalashtirish uchun zamin yaratishiga yetarlicha asos bor.